Yoz mavsumida xavfsizlik har doimgidan da muhim ahamiyatga ega. Hamda dam olish maskanlarida ham e'tiborlilikni talab etadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 5-iyul kunidagi tegishli farmoyishiga muvofiq joriy yilning 10-iyul kunidan 10-avgust sanasiga qadar respublikamiz hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri e'lon qilingan edi. Ta'kidlash kerakki, suv havzalaridagi xavfsizlik masalasi ham doimo e'tiborda. Joriy yilda ham Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi akvatoriyalarining plyaj zonalarida dam oluvchilarning xavfsizligini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq Olmaliq yong'in qutqaruv otryadi g'avoz qutqaruvchilari tomonidan profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Ularning faoliyati bilan tanishish maqsadida ijodiy jamoamiz xalq tilida Toshkent dengizi suv omborida bo'ldi. Suv omboriga tutashgan quruqliklarda bir nechta dam olish maskanlari mavjud bo'lib, ayni yoz mavsumida ular odamlar bilan gavjum. Shu bois ham suv havzasi g'avoz qutqaruvchilar nazoratida. Ahamiyatli jihati, mavsum boshlanishidan avval qutqaruv otryadi xodimlari tomonidan suv havzalari tozalanib, profilaktik tadbirlar ham olib borilmoqda. Albatta, bu joylarda bizga qutqaruvchi g'avozlarimiz keladi. O'sha sezondan oldin uni tegini nazorat qilib chiqamiz. Tegida har xil yot jismlar bo'lishi mumkin, temir bo'lishi mumkin, beton bo'lishi mumkin, yoki qanaqadir yog'och bo'lishi mumkin. Nimaki bo'lsa, bizi g'avoz qutqaruvchilarimiz tomonidan o'sha yerlar hammasi suv ostidagilar olib chiqib, toza qilingandan keyin albatta o'tga cho'milishga ruxsat etiladi. O't bo'lishi mumkin, har xil vaziyat bo'ladi. Keyin ruxsat etiladi cho'milishiga. Bugungi kunda Favqulodda vaziyatlar vazirligi qoshida Toshkent viloyatini qancha g'avvoslar faoliyat yuritadi? Ular haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruvchi g'avvoslari albatta bu yong'in qutqaruv otryadlarida tashkil etilgan. Jami oladigan bo'lsak, g'avvoslarimiz 60 taga yaqin qutqaruvchi g'avvosimiz bor. Albatta, bu Toshkent viloyatida 3 suv omborimiz bor. Birinchisi kattasi o'sha Chorvoq suv ombori, Toshkent dengizi hamda Ohangaron suv omborlari bor. Albatta, u yerda qutqaruvchi g'avvoslarimiz xuddi bizga o'xshagan sutkalik naryad o'sha yerda tashkil qilinadi. Agar boshqa joyda shunaqa cho'kish bilan bog'liq hodisalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerga ham chiqib yordam ko'rsatishadi. Toshkent viloyatini hududini oladigan bo'lsak, 3 suv omboridan tashqari 4 daryoimiz bor. Begovotda Sirdaryo daryosi bor, Qorasuv daryosi bor, Chirchiq daryosi bor. 400 yaqin kanal bor. U kanallarda har bittasiga qutqaruvchilarimiz yetib bora olmaydi. Chunki bu cho'milish sezonida faqat nima deydi, favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari emas, albatta mahalla, ota-onalar bolalarga maslahat berishi kerak yoki cho'milishni bilmaydiganlarni yo'ldan o'tayotgan bo'lsa ham har bittasiga tushuntirish kerak. Bu yerda bizni g'avvoslarimizdan tashqari Milliy gvardiyamiz bor, ichki ishlar xodimlari bor. Albatta, hamkorlikda biz ish tashkil qilamiz ular bilan. Qayd etish lozimki, mas'ullarning sa'y-harakatlari bois qutqaruvchilarning joriy yildagi natijalari ham ahamiyatli. Amaliy yordamlarning o'z vaqtida ko'rsatilishi, shuningdek, navbatchi g'avvoslar tomonidan doimiy tushuntirish ishlarining olib borilishi natijasida baxtsiz hodisalarning soni o'tgan yilgiga qaraganda kamaygan. Toshkent dengiziga favqulodda vaziyatlar vazirligi, Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari albatta o'sha shanba bozor kunlari, dam olish kunlari bo'tga kamida 20 xodim biriktiriladi. Ulardan tashqari Olmaliq yong'in qutqaruv otryadi xodimlarini bo'tda har kunligi 8 xodim biriktirib qo'yganmiz. Bo'tda sutkalik naryadni olib tashkillashtirib, xizmatni olib borishadi. Qutqaruvchi g'avvoslarimiz tomonidan. Suv ostida birinchi navbatda o'zini xavfsizligi, ikkinchi navbatda suv ostida har xil narsa bo'lishi mumkin. Misol uchun temir jismlar bo'lishi mumkin, beton bo'lishi mumkin. Bizlar mana hozir mana oddiy misol mana kelyapti. Mana 8 9 chiqadigan joyiga 10 chiqa oladi mana. Mana bunday holatlardan keyin obязательно ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'ladi. Kim aytadi ularga bo'lmaydi deb? Odamlarga 1000 tushuntirganingiz bilan bari o'zini bilganini qiladi. 5 minut ham nazorat qilmasak, albatta cho'kish holati sodir bo'lishi mumkin. Yoki oddiy misol mana, mana bu katamaran, bu 2-talik, lekin bunga 3 chiqib olishganda, albatta bunga ham o'sha qo'shimcha yuk, peregruz
Bu ham o'sha mana ham vallalardan keyin bu ikkitaga mo'ljallangan narsa uchtaga chiqqandan keyin har xil holat sodir bo'lishi mumkin. Navbatchi xodimlar nafaqat qirg'oq hududlari, dam olish maskanlarida, balki suv havzalarida ham tushuntirish ishlarini olib borishadi. Belgilangan tartib asosida doimiy nazorat tashkil etilgan. Siz mana shu dam olishga chog'langan insonlarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Albatta, o'zimizni mana shu akvatoriyalar plyaj zonalarımız var. O'shalarda cho'milish ruxsat etilgan joylarga borib, qirg'oqdan 30 metr, 40 metr, 3 metr chuqurlikkacha bo'lgan masofada bemalol kelib cho'milishsa bo'ladi. Lekin vaholanki biz o'sha bo'ylar qo'yib qo'yganmiz, chegarasini qo'yib qo'ygan bo'lsak ham, odamlar o'shanga ogohlantirsak ham baribir o'sha belgilangan joylardan chiqib cho'milish natijasida har xil hodisa sodir bo'ladi. Fuqarolarga shuni yetkazib qo'ymoqchi edimki, maslahat bermoqchi edimki, albatta qatga borsa ham o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari hech qachon noto'g'ri maslahat berilmaydi. Mamlaka qutqaruv nimchasini kiygan holda, o'sha qonun qoidalarga amal qilgan holda cho'milishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Hech qanaqa ko'ngilsiz hodisa sodir bo'lmaydi. Shuni unutmaslik kerakki, har qanday vaziyatda eng muhimi ogohlik. Xavfsizlik qoidalarini nafaqat bilish, balki unga amal qilish ham noxush holatlarni oldini olishga asosiy ko'mak sanaladi.